Ahvol, charchab keldim. Voy, bugun rosa shirinlik yegim keluvdi. Mayli, mayli dedimda. Shunda Mana Bakerydan zakaz qildim. Mana Bakerydan zakaz qildim. Hozir o'zim bilan birga kirib keldi, chunki 12 gacha ishlashadi, bilasizlar. Mana bunaqa kruassan etdim. Mana bunisi ham rosa zo'r bo'lyapti. Hozir bitta ochib ko'rishim. Mana buni qaranglar, anaqa заварной, shunaqa adashmasam, вообще zo'r. Keyin Snickersdan oldik. Bu Napoleon, qaranglar, kremlarni oqib turishini. Keyin men подушка ni rosa yaxshi ko'raman. Mana Matildani qaranglar, mana buni qaranglar. Hozir ochay. Mana buni qaranglar, свежий Matilda, вообще zo'r hid o'zi ham bo'ladi. Xo'p, bemalol Mana Bakerydan shu setlarni xarid qilsanglar bo'ladi. Bu setidan oldim bitta, bu alohida bitta set, narxi вообще zo'r. Trifle, подушки va bunaqa butun tort.